Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida yana Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bir necha soat oldin ham yurtimiz MMA jangchimiz Anvar Boynazarov butun o'zbek xalqiga murojaat qildi. Hozirgi dasturimiz Anvar Boynazarovning mana shu murojaati to'g'risida bo'ladi. Marhamat, murojaatning asl versiyasini yaqin daqiqalar ichida tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu murojaatim barcha o'zbek millati uchun. Bugungi kunga kelib millatimiz, xalqimiz bütün dünyaya tarqalib ketishgan bazı sabablarga ko'ra. Lekin o'sha borgan joydagi, o'sha borgan davlati, o'sha yashab turgan joylarida katta yutuqlarga erishgan, xalq yurt xizmatini qiladigan, yashayotgan joydagi insonlarga foydasi tegadigan mard halol insonlar. Sizlar bilan faxrlanaman, juda ham xursandman sizlardan. Yaxshi ko'raman sizlar. Lekin bitta juda katta muammoga uchraganmiz. Bugungi kunga kelib o'zligimizni unutib qo'yganmiz. Shu chet davlatlarida shu bironta millatdoshimni uchratib qolsam, boshqa tilda gaplashishga harakat qilishadi. Ko'proq o'ris tilida yoki o'sha yashayotgan joydagi tilda gapirishga harakat qilishadi. Bitta tushunmagan, bilmagan narsam, shu nima uchun o'zbek tilida gapirishmaydi? Kimdir sizlarni otib tashlaydimi? O'zbekcha gapirsang, bir-birlaringa muomala qilsang, uyingda, bola chaqangga, ota-onangga, o'z bir-birlarimizga ko'cha-ko'yda ko'rib qolgan millatdoshingga o'zingni tilingda gapirsang, kimdir seni otib tashlaydimi yoki haydab yuboradimi bu davlatdan? Shuni tushunmayman. Mayli, balki bunga sabab oxirgi 100 yil ichidagi o'rislar bosqini yoki boshqa talofatlar bo'lishi mumkin. Shunga ruhan sinib qolganmiz. Bugun yoshlar, bugungi shu millatdoshlarim o'zligini unutib qo'yishgan. Lekin bizga sir emas. Tarixda odob-axloq, or-nomus, or-riyat tarbiyani bütün dünya halkları bizden o'rganishgan, bizde ota bobolarimizdan o'rganishgan. Bobur arzimagan 4-5 ta lashkari bilan borib bütün o'sha o'zining davridagi eng kuchli Hindistonni qo'lga kiritgan. Nimasi bilan? Duhi bilan, iymoni bilan, ishonchi bilan. Qani o'sha insonlar bugunda? Bütün dünyaya meditsinani tarqatgan insonlar chiqdi bizdan. Matematika, boshqa sohalar bütün fandi bizdan o'rganishdi dunyo. 6-asrda Yevropa hammomda o'rgandi bizdan. O'zini mana bu Amerika, Yevropa xalqlari qanaqa cho'milish o'zini tozalashni bilishmagan, bizdan o'rganishgan. Bugungi kundachi bizlar o'zimizni Yevropaga bahs qilamiz, Rossiyaga bahs qilamiz, boshqa davlat Amerikaga bahs qilamiz. Yo'q, aka-ukalarim. Aslida biz namuna bo'lishimiz kerak hammaga. Tadbirkorlik, biznes sohasida ota bobolarimiz butun dunyoga borishgan. O'sha o'zining davrida o'sha karvonlarga o'tirib, butun dunyoga sayohat qilib biznes qilishgan. Insonlarga yordam berishgan. Vatani, joyi, ota-onasi, opa-singlisi uchun jonini berishgan. Bittasi 100 ta odamga turib berishgan, chiqib berishgan. Bugun kunga kelibchi, 100 ta o'zbek bitta boshqa millat vakildan qo'rqishadi. Nima uchun? Chunki biz o'zligimizni unutib qo'ydik. Dinimizni unutib qo'ydik. Qadriyatimizni unutib qo'ydik. Kechagi jangimda yutqizdim, oxirgi jangimda. Yutqizishimga sabab avvalambor qadarimda, taqdirimda bor ekan Allohdan. Lekin sportda bu omad yo'q. Sportda kim to'g'ri mehnat qilgan, sababini qilib kuchli tayyorlangan inson g'olib bo'ladi har doim. Buni o'zimda, hayotimda, o'zimda tajribamda bilganman, ko'rib chiqganman. O'shanga kechagi jangga ruhan, jismonan tayyormas edim. Chunki musofir yurtda, bu yerda yashayotgan joylarim, bu Amerikada yashayman, juda qimmat. Trenerga berishim kerak, trening partnyorlarga berish kerak. Boshqa din vakillari, boshqa millat vakillari, bu insonlar
Bizga yurakdan chiqarib, yurakdan hech kim bizni qo'llab-quvvatlamaydi. Bizni yutishimizni xohlamaydi. Bu tabiiy hol. Aka-ukalarim, biz birlashishimiz kerak. Ko'zlaringizni ochinglar. Birlashadigan vaqt keldi. Bizda hech kimdan kamchiligimiz yo'q. Bizlar eng kuchlimiz. Biz voyin bo'lib tug'ilganmiz. Bugün kunga kelib hamma sohada yutuqqa erishishimiz mumkin. Hamma sohada yutuqqa erisha olamiz. Bizlar qila olamiz. Bizlar kuchlimiz. Bizda irodamiz kuchli. Jismonan kuchlimiz, ma'nan kuchlimiz. Faqat ko'zimizni ochishimiz kerak. O'zligimizga qaytishimiz kerak. Allohga qaytish kerak. Dinga qaytish kerak. Noh bo'lishimiz kerak. Jamoa bo'lib ishlaylik. Bugungi yoshlarga, o'zligini unutib qo'ygan yoshlarga, kattalar, akalarimiz, to'g'ri yo'l ko'rsatinglar. Qo'llab-quvvatlanglar, akalik qilinglar. Oradan azgincha vaqt 10-20 yil o'tgandan keyin bizlar ulg'ayib, bizlar ukalik qilaylik sizlarga. Men vatanimni, davlatimni, millatimni sevaman, jonim fidosilar uchun. Xalqimni sevaman. Iltimoslardan. Bir-birimizga tuhmat qilib, bir-birimizni ko'ra olmaslik, arzimagan dunyo matoqlari, bu past dunyo uchun bir-birimizni qamatib, o'ldirib, sindirib, tuhmat qilib, ko'ra olmasdan bu ishlarni to'xtataylik. Bu ishlarni to'xtataylik. Bugun biz hammaga kulgi bo'ldik, sharmanda bo'ldik. Qani bizda ishonch? Qani ornomus, qadriyat, oriyat? Din uchun, vatan uchun, yer uchun, opa singil ota-ona uchun turib berish, jon berish qani? Iltimos sizlardan. Iltimos, ko'zlaringizni ochinglar. Men inshaalloh UFC chempioni bo'laman. Men qila olaman bu ishni. Bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa endinga. Men to'xtamayman. Men varyor bo'lib tug'ilganman. Bu ishni oxirigacha olib boraman. Vatanim uchun, millatim uchun, davlatim uchun. Iltimos sizlardan. Birlashaylik, jamoa bo'lib ishlaylik. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik. Shunda hamma yutuqqa erishamiz. O'zligimizga qaytaylik iltimoslardan.